Manzara shunchaki dahshat. Qarang. Mehmonxonani panoramli derazasi. Novostroykada bizlar. Xo'p, 2 xonalik. Mana bu kirish eshigimiz. Bir qo'shqachamiz bor. Bir qo'shini mebelcha. Kirganda chap qo'lda umumiy sanuzel bo'ladi. Xo'p, to'g'rimizda mehmonxona, o'ng qo'lda yotoqxona. Xo'p. Yashab ishlatgan kvartira bo'ladi. Kerakli mebellarimiz bor. Ozgina ishlari bor. To'g'rimizda umumiy bo'lgan sanuzelimizni ko'rib o'tamiz. 55 kvadrat. Hop, vanna qo'ysak ham bo'lar ekan. Dushevon kabina qilsak ham bo'lar ekan. Issiq suvlar bor. Marhabo hududi Atlas yaqiniga joylashgan Novostroyka, patologlari baland, lifti bor, 7 qavatlik yangi dom. 5-qavatida o'rtada joylashgan 2 xonalik 55 kvadratlik kvartiramiz. Kattagina mehmonxona, marhamat. Barcha narsamiz shu turishda qoladi va mehmonxonadan oshxonaga kiradigan joy bor. Buni bitta eshik qo'yib olamiz, a'lo daraja bo'ladi. Bu yerda ovqatlanish uchun ham joyimiz yetarli ekan. Bu tarafga, deraza tomonga pishiriq zonasini qilganlar, bu ham zo'r qaror. Menga shunaqa oshxonalar yoqadi. Xo'p, akvaplastdan qilingan katta oynalik 2 qavatli oyna. Marhabo hududi, hozir tashqarini bitta ko'rib o'tamiz. Mana bu joydan ko'rsak bo'ladi. To'g'ri bo'lsak, mana bu yerdan katta ko'chaga chiqamiz. Atlasga yaqin bo'lgan joy, Samarqand shahar, 7 qavatli yangi dom, 5-qavatida 2 xonalik 55 kvadrat, narxini ham 55 ming deyaptilar. Savdosi bor, tezda sotiladi. Aloqaga chiqamiz.